Diqqat, shoshilinch xabar. Gaz zapravkalari O'zbekistonda qachondan ochilishi ma'lum qilindi. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonning qo'llari Ka'batullohning devorlarini ushlasin. Bugun ijtimoiy tarmoqlarda ayrim metan zapravkalarda tanish bilishlik qilinayotganligi hamda ayrim avtotransport vositalariga metan gaz to'ldirilayotganligi haqida fake xabarlar tarqaldi. Shuningdek, ma'lum qilinishicha, ob-havo harorati ko'tarilib, qulay sharoit paydo bo'lgach, barcha metan zapravkalar odatdagi ish tartibida ishlay boshlaydi.